From the information that Human Rights Watch has received, we are very concerned by the news that Human Rights Watch qo'lga kiritgan ma'lumotlarga tayanib aytishim mumkinki, biz oxirgi kunlarda 4 nafar, balki undan ham ko'proq blogerlarning hibsga olinishidan chuqur xavotirdamiz. Hibsga olinganlarning uylariga reydlar o'tkazilgan, ularga tegishli ashyolar musodara qilingan hamda o'zlarining qayerdaliklari borasida hech qanday ma'lumot berilmagan. Ulardan ayrimlariga 15 sutkalik qamoq jazolari tayinlangan. Bu, ayniqsa, O'zbekiston hukumati mulozimlarining yaqinda Vashingtonga safari chog'ida bergan bayonotlari manzarasida juda ham xavotirli. Ular diniy erkinliklar borasidagi munozaralarda qatnashgan va xalqaro jamoatchilikni bu erkinliklarni kengaytirish yuzasidan yo'l xaritasi mavjud deb ishontirishgandi. So'nggi hibsga olishlar juda ham yomon o'ylangan va yomon rejalangan qadamlardir. Bu O'zbekiston hukumati so'z va ifoda erkinligi borasida o'z zimmasiga olgan xalqaro majburiyatlarining qo'pol ravishda buzilishini anglatadi. We've seen an enormous amount of, in a way, struggling for the new Islamic identity or the place. O'zbek jamiyatida islomning o'rni va islomiy o'zlik borasida yangicha izlanishlarga guvoh bo'layapmiz. Bu blogerlar hukumatning maktablarida yangi formani joriy etish haqidagi qaror ortidan hibsga olindi. Umumiyatla jamiyatga ko'proq erkinlik berish kerak degan qarash bor, ammo bu erkinlik qayergacha borishi kerak va islom uchun nimani anglatadi degan savolni rasmiylar ham o'zlariga berishmoqda. Jumladan, Islom Karimov davridagi qattiq cheklovlardan butkul voz kechish kerakmi, yo'qmi degan masalada bahslar bor hukumatning ichkarisida. Ya'ni, hukumatda agar Facebookda islomiy o'zlik, islomiy hayot tarzi haqidagi chiqishlarga yo'l qo'yib berilsa, vaziyat nazoratdan chiqib ketishi mumkin degan xavotir mavjud. Biz bu kabi xavotirni shu yilning iyunidagi muloqotlar chog'ida bir necha yuqori martabali o'zbek mulozimlardan eshitdik. Ayni shu payt yodingizda bo'lsa, Kun.uz va yana bir necha internet nashrlar yopilib qolgan pallalar edi. Rasmiylar bu muhokamalarning borishi, ularning sur'ati va yo'nalishini nazorat qila olmayotganlardan qo'rqishmoqda. Islom Karimov davrida ularning asosiy ishlari ham bu jarayonlarni nazorat qilishdan iborat bo'lgani ma'lum. No, I think he does know. I think he's very very involved in these discussions now and this is Menimcha biladi. Mirziyoyev bu muhokamalarning ichida. Yodingizda bo'lsa, prezident yaqinda jurnalist va blogerlar o'z fikrlarini erkin ifodalash, qo'rqmasdan savol berish imkoniga ega bo'lishlari kerak degan so'zlarini aytib chiqqan edi. Shubhasiz, davlat islom dinining roli va shu bilan birga ayollar hamda ochliklarning huquqlari singari masalalar o'rtasida muvozanatni ta'minlash haqida qayg'urishi tabiiy. Bunday muvozanat ta'minlanishi lozim, ammo bu odamlarni hibsga olish, ularning uylariga reydlar uyushtirib, o'zlarini noma'lum tomonlarga olib ketish yo'li bilan qilinmasligi kerak. Biz hozir yana qo'rquv muhiti, ayniqsa Facebookda xavotirlarning kuchayganiga guvoh bo'layapmiz. Boshqa blogerlar ham o'zlarining hibsga olinishlaridan qo'rqishyapti. O'zbekiston hukumati zudlik bilan vaziyatni to'g'irlashi, hibsdagi blogerlarni ozod qilib, ular bilan ochiq muloqotni yo'lga qo'yish kerak. Albatta, bu blogerlar ko'tarib chiqayotgan masalalarni hal qilish oson kechmaydi, ammo ular butunlay boshqa formatda, seminarlarda, talk-shoularda, ochiq minbarlarda muhokama qilinishi kerak. Aynan shu usul O'zbekiston hukumatining yangi imijiga to'g'ri keladi. Agar prezident Shavkat Mirziyoyev haqiqatan ham islohotchi sifatida ko'rinishni istasa, xavfsizlik xizmatlari va ichki ishlar idoralarining ham shunga yarashadigan tarzda harakat qilishlarini ta'minlash kerak bo'ladi. He's going to have to ensure that the security services and the police act accordingly.